Mol tarozi 2 ga 1 standart, 2 tonnalik, tagi pol ko'rishlari mumkin. Yig'iladi. Profil 4 ga 4, 1,5 стена arkalari bo'ladi. Chiroyli qilib mana yig'ib qo'yilgan kabinlari. 2 yil kafolati bor, турецкий taroz. 2 tonnagacha tortadi. Aloqaga chiqaverasizlar, qo'shimcha ma'lumot yana beriladi. Лайк, подписка bosib qo'yasizlar, tanishlarga jo'natib qo'yinglar. Bu yig'ilgan holati. Yengil mashina tomiga va labolarga yuklab, bemalol bozor ucharga borib yuklar tortsa bo'ladi. 2 ga 1, 2 tonnalik, 2 yil kafolati bor. 520 dollar. Telefon qilsalaring, uzoq yaqiniga qarab yana ozmoz o'tib beraveramiz. Salomat bo'linglar.